Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımız ve muhakemeler vatandaşlarım. Tünü gün çıkalmaya kaldık. Azırak şimdi çıkıp kaldı vatandaş. Bugünkü ıslah 2024 yıl 8. ayının 8. gün haftige Perşembe. Haftige Perşembe vatandaş. Bugünkü vaziyetimizde neyse biz tüm günlerden hazır. O da doktor dek. Biz doktor olup kaldık hazır hesapta ne desiniz? Çünkü onun reisi Xi Jinping'in kesili doğrusu sözleydiğim olduk da. Bir günü dokumenti köydürüp ötü deydi. Bir günü kesel halette hazır sekrat kaçıştı deydi. Bir günü ciğerini almıştırdı, operasyon yaxşı olmadı deydi. Endi bugün sizler yani şu doğru sözleyimiz ki hazır. Su şahı efendim ne dedi deseniz vatandaş. Germaniyadan doktor teklif kılıp Cunanhay Beijing'e elip keptimiş. Xi Jinping'in kesilini tekşürtüptümüş. Germaniyanın doktoru hazır hüküm çıkarıp şundak depti ki sizler ciğerini almıştırış operasyasını kılalmapsızlar bu operasya mağlup boluptu deydi. Yani bakanda gep vatandaş ciğerini elivetti degen gep. İkinci bir ciğer belki bu Uygur musafirinin Uygur günahsızlığın ciğeri işgalliği de çıkanda gep yok. Şu ciğerini saldı, sepledi, epledi. Doktor operasyon kıldı ise eğer bu mağlup oldu değilse bunun akıbeti ne bulduk Allah'ını siz biz bilen bilmeyiz. Siz bilen biz doktor emez. Şıkılıp insan organı, naytı nazuk organ, ciğerini operasyon kılıptı, operasyon mağlup buluptu. Yani eşmenim şundak, bugün şunun münasibetle şundak vaziyetine devir kılgan halda vatandaşlara kısa haberlerini analiz kılış şeklinde leksiya sözdeyimiz vatandaşım. Bugünkü birinci haber nime meselen alaylı? Cunanhay Germaniyadan doktor teklif kılıp Xi Jinping'in kesilini görsetti. Germaniyalık doktor ciğer almıştırış operasyası mağlup boluptu dep hesapladı. Xitayda yaşanğan emeldarlar BDH Xi Jinping'in chet elge çıkıp davalanışını teklif kıldı. Bu bir gap ekeni. Cungo'da rehberlikni vakitlik, teni sağlam bir adamga ötküzüp berishni talab qilishdi. Sushahib zorlari 8. ayının 8. günü YouTube, yani bir haber. İran, Mısır ve Suriye'ye urush qilish to'g'risida uqtirish qildi. CNN bunda haber kıldı. Amerika simliq televiziya CNN bunda haber kıldı. Allah Partiyasi İsrailiyega avval hücum kıldı. Axbarat yaşmışı 8. ayının 8. günü YouTube vatandaş. Yani bir haber. Haqiqiy paket. Cungo Kompartiya Merkezi Komiteti işhanesi Xi Jinping'in kesel ahvalını ülke dercelik emeldarlığa uqtirish qildi. Hazır partiya, hükümet, armiya, devletin birlikte başkuruvatıdır. Belki Cungo bu devlet yerim halet, harbiy halet devri kirdi. Li Chang, Cungo'nun veziri, Seyçi, Cunanhay'daki Cungo Kompartiyası Merkezi Komiteti sekreteriyatının sekreteri Seyçi Feng Reis Xi Jinping'in ayalı Feng Liyuan. Bu 3 nefer kişi her vakit işte de armiya taraftan bir taraf kılıp ötediğin kişiler var. Kaltısı gep kuba vatandaş. Su şahı obzorları 8. ayının 8. günü YouTube 8. ayının 8. günü YouTube 2 saat ilgiri yani o hesapta 8 Washington saat 8'ler yetip geldi diyorsanız buldu 2 saat ilgiri yani bir kural yok
Yani bir xabar keçiringlar. Eğer qurollar bilan qurollangan Ukraina armiyasi Rossiya territoriyasiga kirib keldi. O't kuchi haqiqatdir torbeti xabari 8-ayning 8-kuni 1 soat ilgari yotib. İran yani bir xabar vaziyatning o'rlab ketishini xohlamaydi. TVBS xabarlari 8-ayning 6-kuni. Bu xabar demek 2 kun burungi xabar ekan. Boshidagi xabar masalan CNN qo'shimcha qilgan xabar masalan Misrga İran uqtirish qildi. Urush qilish to'g'risida anda qayaga Suriyaga uqtirish qildi. Urush qilish to'g'risida demek bu uqtirishlar İranning ehtimol İsrailga hujum qilish to'g'risida qilgan uqtirishlar bo'lishi kerak. Bu xabar 8-ayning 6-kunida YouTube'da vaqtida İran urush qilishga o'tirish shart vaziyatni o'rlatishga qo'shilmadi yoki xohlamadi. Balki mushu muvaffaq, mushu darajada bo'lgani yaxshi. O'tirish sharq davlatlarda bal İran boshlamchi bo'lib, oraliqda biz sizlarga yetkazdik. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat ishlar kotibi Antony Blinken o'zini tutib olishni, har holda oqibatni o'ylashni, ziyon zahmat keladigan ishlarni qilmasligini İranning shunday uqtirish qilgan edi. Shundan keyin İran balki o'zini tutib olgan bo'lishi mumkin. Yuqori xabar qaysi shaklda o'tirg'i chiqdi, men buni to'g'ri bilmay qoldim. Anglashga vaqtim yetmadi vatandoshlar. Yana bir xabar. O'ttiri sharq. Bu shaxmat o'yini ne? Jungo sizlar o'ynay olmaysizlar. Cho'ng davlatlar diplomatiyasi bo'lmasa, bu masalani hal qilishga faqat qurut qo'ng'izning yeli mekirila kelib qoladi xolos. Halqaliq paytlar 8-ayning 8-kun YouTube 3 soat ilgari. Nima dedi? Masalan, o'tirish sharqda bu intayin zo'r siyosiy o'yin yoki bir urush o'yini deyilsa, bu o'yinni sizlar o'ynay olmaysizlar, jungoliklar. Agar sizlar o'ynayman desanglar, qudratingiz yetmaydi, sizlarning rolinglar bu jarayondagi rol jungolikning roli, qurut qo'ng'izning roli bilan o'xshash bo'ladi. Bundan taxminan 3 oylar ilgari TBS televiziyasida bir Tayvanlik ayolni, doktor darajalik ayol ekan, munozara va fikrlashga, suhbatga, bayonga ilib chiqqan vaqtida ayol Jungo Tayvan munosabati, Jungo Tayvan o'tirish, Tayvan bo'g'zining vaziyati to'g'risida so'zlab kelib, oxiri murojaat qilib shundoq degan edi vatandoshim. Jungoning raisi Xi Jinping siyosat siz o'ynaydigan o'yin emas. Tushundingizmi vatandoshim? Shu Tayvanlik professor ayol TVBS televiziyasida Tayvanda anlatilgan shundoq degan edi. Reis Xi Jinping siyaset siz oynaydigan o'yin emas. Qaltis gap vatandosh. Qaltis gapligi Jungoni biladigan, Jungoni tushunadigan, Jungodan siyosiy odam chiqadi deydigan gap tushunmaydigan bir Tayvanlik professor ayolning degan gapi edi. Endi bugun bu yerga kelganda halqaliq paytlar nima deydi? O'ttirish sharq agar o'yin bir shaxmat o'yini desang, bu o'yinni jungoliklar sizlar o'ynay olmaysizlar. Yaqinda o'tirdik-ku sizlarga masalan Jungo hukumati hozir o'ttirish sharqdan foydalanib go'moshlar urushi. Go'moshlar urushiga kuch ko'rsatib, Jungo o'ttirish sharqda Amerika bilan elishmoqchi bo'layotdi dedi vatandosh. Avval xabarni shunday berdi sizlarga bugun. Halqaliq paytlar man dediki, Jungoliklar sizlar o'ttirish sharqda bu shaxmat o'yinini o'ynay olmaysizlar. Yana bir xabar vatandoshim. Amerika yeşil chiroq yoqib berdimi? Ikkinchi dunyo urushidan keyin chet elning harbiy mashinasi tunji qatam Rossiya territoriyasiga kirib keldi. Prezident Vladimir Putin yig'in chaqirib g'azab bilan vaqirdi. Halqaliq paytlar 8-ayning 8-kun YouTube atandi. Endilik shunga munosabatlik yozma xabardan bir abzas anglab qo'ying endi. Prezident Vladimir Putin g'aljirlashdi. Rossiya fuqarolari alohzodi bo'ldi. Mavzuli xabar 8-ayning 7-kuni Vanvi torbetida e'lon qilindi.
Haber mundaq başlandı. Yakından biri Rusya'dan haberler tarqalışqa başladı. Ukrayna 8. ayının 6. günü düştün burun Rusya'nın çegara şehri Chirskiy oblastiga hücum qildi. Alaqadar haberler derhal Rusya amaldorlarining diqqatini qo'zg'adi. Rusya qurollarını aloqsada bo'lishga boshladi. Rusya amaldorlari shuar vaqti 7. gün, 8. ayının 7. günü tunigun mundaq ko'rsatdi. Rusya prezidenti Vladimir Putin jiddiy yig'in chaqirib, Ukrayna armiyasining Rusya zeminiga kirib kelishiga agishib, Rusya amaldorlariga qattiq ochiqlandi. Ukraynani tanqid qilib, bu zo'r ko'lamlik bir xil ig'vogarchilikning boshlanishi edi. Qaltis gap vatandosh. Sen xalqning vataniga tajovuz qilsan, bu zo'r ko'lamlik ig'vogarchilikning boshlanishi emas. Endi boshqalar qaytirib o'zining vatanini qo'g'dash yo'lida jonpidalik bilan elishib, uning askariy armiyasi yoki davlat mashinasi, harbiy mashinasi Rusya zeminiga kirib kelganda sen buni o'ttirib qo'yib chiqib nima deysan? Bu zo'r ko'lamlik ig'vogarchilik. Aya. Aristotel shu vaqtida logika shaklan logikani qanday ijod qilgan bo'g'ida vatandosh hozir kunda ko'rmaymiz shu. Prezident Vladimir Putinning Jungoning rais Xi Jinpingning logikasi nima? Mantaqasi nima? Tunigun birisi shunday bir xabar keldi, bir ko'rib boqay dedim. Nima dedi desangiz, Jungoda logika yo'q dedi. Jungoda logika yo'q dedi. Bugun endi so'shavxi nima dedi? Masalan, Germaniya doktorlarini elib kelib kasal davolatdi degan xabarda obzorchi so'shavxi shunday dediki, Jungoda bir texnika yo'q. Texnika kuchi, texnika asosi yo'q. Avarvomma Şimpiyan deydi Xitoycha buni, Androidni. Android chip yoki uzak ishlashni Şimpiyan deydi Xitoy tilida. Sen buni ishlayolmaysan, avar bo'lma dedi. Bugun shundoq dedi so'shavxi o'zi Xitoy bola. Ishlayolmay, senda bunda texnika yo'q dedi. Birinchi senda e'tiqod yo'q dedi. Diniy e'tiqod yo'q dedi. Dünyada senden başka barlıq milletlerinin dünyanın her qandaq yerde, her qandaq milletinin dini itikadı var. Senin dini itikadın yok, itikat yok dedi. İkinci sende felsefe yok dedi. Demek bir yerde fikir yok, fikirleş yok dedi. Fikir yok, fikirleş yok dedi. Üçüncü sende logika mantığı yok dedi. Çünkü cemiyeti logika mantığı degen narsa bo'lmaydi yok dedi. Bugün so'shavxi shundoq ko'rsatdi. Endi kelaylik biz boshda nima dedik? Jigar almashtirdi dedik. Sakrat qishib hushsiz bo'lib yotdi dedik. Hozir buni yo'tkab ketmoqchi dedik. Naga shi anga, naga bir yak yo'tkab ketdi. Yer osti doktorxona davolanyapti dedik. Bugun endi jigar almashtirish operatsiyasi mag'lub bo'ldi dedi. Germaniyadan chaqirib kelgan doktor. O'ylab boqing, mag'lub bo'ldi. Hesapda jigar tugidi degan gap qaltis gap a. Jigar tugidi, yana qaysi shaklda u o'zining hayotini saqlab turyapti. Buni bilmaysiz. Hozir Jungo jamiyati yerim harbiy holatga kirdi deydi. Demak, harbiy boshqaruv davri yetib keldi. Hukumat yo'q. Markaziy komitə Junaqə paralaj bo'ldi. Rahbarlik yo'q. Endi bu rahbarlikni sağlam bir kishiga o'tkazib beringlar debdi. Kim o rahbarlik? Kim o sağlam bir kishi? Buning shapsi yo'q. Ondan nima debdi? Saychini, Li Changni va Feng Liwanni balki debdi so'shavxi pat arada harbiy taraf bir taraf qilib o'tdi. Demak, buning o'zi kesel holatlik siyasi özgürlük holatlik kesel holati. Ahırda biz mush yilning 20 qachon degan to'q, mush yilning 5 dedik. 12 ayning oxirigacha Jungo kompartiyasi bir taraf bo'ladi dedik. Jungoda zamon o'zgarishi yetib keladi dedik. Tunigun so'shavxi 8 ayning 15 kuniki bu ishlar hammasi oshkora o'ttirib chiqadi dedi.
Onun avvalida bir parça yozma qoldi, shundaq 8-oyning 19-kunigacha bu ishlar oshkor bo'lib hamma o'ttirg'i chiqadi dedi. Demek hozir Jungo Kompartiyasi mishillang oxirigacha halok bo'ladi degan mushu hukm to'g'ri bo'ladi deyishga yoki hukm qilishga bo'ladigan bo'lsa, hozir alomatlar ko'ring, kasal holati, harbiy holati, kadrlarning holati, tuvandagi kadrlar uftirish qilishi, yetkazib qo'yishi bu kasal holatni. Demak, hozir butkul Jungo jamiyati anarxist, hukumatsiz bir jamiyatga kirib keldi degan gap o'tadi. Boshqardigan hukumat yo'q, hukumatsiz bir jamiyat kirib keldi Jungo jamiyati degan. Endi buni kollektiv holda hozir markazdagi avvalgi qirib ketgan amaldorlar u bular hayotlari bo'lsa, ular vaqtincha bu jamiyatni kontrol qilib turishi mumkin. Lekin bu jamiyatda ishlaydigan odamlarmi ozdigidek. Chunki Xitoy millatining tabiati qulning tabiatidir vatandosh, qul millatning tabiati. So'shaxo aytibdi, senda texnika yo'q. Android yashayolmay, senda e'tiqod yo'q. Shunga davlat boshqaruv tushunchasi va siyosatlarimi yo'q. Qoidasimi yo'q. Qonunmi yo'q. Dogogimi yo'q. Hech nima yo'q. Mushundaqla bir jamiyat Xitoy jamiyati. Xitoy bala so'shaxo shundaq yakun chiqadimi shundaq. Yani bunun keyingi oqibatlar, oxirgi tartiblar qanday, qaysi ravishda keladi vatandosh? Siz diqqatda, biz ham diqqatda turamiz vatandosh.